Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Sherxonjon aka, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Omonmisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi akajon? Rahmat. Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q. Avvalambor bugungi shukrona kuningiz, payg'ambarimiz ummat bo'lgan tavallud ayyomingiz, 33 bahoringiz muborak bo'lsin akajon. Rahmat. Tashakkur. O'zimni tanishtiraman. Ayni daqiqalarda men sizga Telegramdagi tabrik loyiha dasturidan qo'ng'iroq qilib bog'lanyapman. Albatta O'zbekistondan va shu o'rinda o'zimni tanishtirib o'taman. Mana shu loyiha boshlovchisi Kamina Jasminaxon bo'laman akajon. Mana shunday ajoyib bir tavallud kuningiz munosabati bilan sizga atalgan chiroyli bir tabrik xatlarimiz, syurprizli dilnomalarimiz yetib kelgan aynan bizning dasturimizga. Shu o'rinda men sizga savol bilan yuzlanmoqchiman. Mana shunday chiroyli bir tabrik xatlarini, dilnomalarini sizga qaysi yaqinlaringiz, qaysi mehribonlaringiz yo'llayotgan bo'lishlari mumkin? Ikkilarida nom bor, nima desam bo'ladi. Biri ayolim, biri kelinim bo'lishi mumkin. Qaysi birlardan ko'proq kutasiz? Ko'proq ikkisi ham yaxshi, yomon emas. Nima desam bo'ladi. Prosta birov qiziqadigani ikkinchi kelinim qiziqadi. Shu narsalarga. Demak, ko'proq keliningizdan kutasiz? Yo, kelinim yo ayolim. Birinchi o'rinda ayolim, keyingi daraja kelinim. Albatta akajon. Sizni bugungi ajoyib bir tavallud kuningiz bilan sizni jonidan ham ortiq yaxshi ko'ruvchi, shirindan shakar farzandlaringizning onajonisi, umr yo'ldoshingiz Dilbarxon opamiz tabriklamoqdalar. Rahmat, umridan barakat topsin. Ota-onasi tarbiya bergan yaxshi bolalarimiz boshiga omon bo'lsin. Ilohim Yangalarim ham zo'r, ukalarim ham yaxshi. Har bir odam o'zini baxtiga sog'lom bo'lsin. Bunday tug'ilgan kunni ko'pini o'tkazversin, inshaalloh nasib bo'lsa. Ilohim aytganingiz kelsin akajon. Akajonim, albatta ushbu tabrik xatlariga davlatingiz, otajoningiz, Abromat bobomiz, onajoningiz, Buvisulu onalarimiz, qaynotangiz, Abdusalam akamiz, qaynonangiz, Gulshodaxon opamiz, farzandlaringiz Navruzbek, Azizbek, Farangizxonlar hamroh bo'lishgan ushbu tabrik xatlarimizga rahmat. Tashakkur. Akajon, agar biroz qimmatli vaqtingizni ayamasangiz, mehribon ayolingizning siz tomon yo'llayotgan chiroyli bir tabrik xatlarini o'qib eshittiraman. Xo'pmi akajon? Diqqat qiling. Assalomu alaykum. Mening mehribonim, suyanchig'im, qalbim, yuragim sohibi bo'lgan, Allohim menga nasib aylagan, ushalgan orzuyim, mehribonim. Sizni bugungi shukrona kuningiz, payg'ambarimiz ummat bo'lgan tavallud ayyomingiz bilan barcha yaqinlar nomidan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Ilohim, hamisha oilamiz baxtiga, mening baxtimga doimo sog'-salomat bo'lib yuring. Ilohim, bu kabi yoshlarni hali ko'plarni ko'rib, hamisha shod bo'lib, hamisha xursand bo'lib yurishligingizni tilakdoshiman. Mana shu hayotda hech qachon qadringiz va qaddingiz egilmasin. Yigit boshingiz omon bo'lsin. Mehribonim. Xudo xohlasa mana shunday bayramlar va eng quvonchli kunlarni siz bilan har on birgalikda nishonlash bizlarga nasib qilsin. Avvalambor Allohimga shukrlar deyman. Sizdek samimiy, halol, ko'ngli toza, qalbi pok insonim bilan uchrashtirganligi va albatta hayot yo'llarimizni birlashtirganligi uchun. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Boringizga shukr. Doimo yaxshi va yomon kunlarimda yonimda bo'ldingiz. Sizga buning uchun rahmatlar aytaman. Alloh taolo sizdek insonni menga umr yo'ldosh qilib tanlab berganidan juda ham baxtliman. Mana shu baxtimdan quvonaman. Ilohim, qalbingizda, dilingizda nimaiki o'ylagan yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshishida tilakdoshman. Inshaalloh Xudo xohlasa, baxtli oilamizga ko'zlar tegmasin. Yuz yoshlarga kirganingizda ham sizni mana shunday tabriklash menga nasib qilsin. Hayotimning mazmuni, mening borlig'im, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Allohim sizga musofir yurtlarda o'zi sizni asrasin. Ilohim, nokasu nomadlar yo'lingizdan chiqmasin. Doimo mening baxtimga, farzandlarimiz baxtiga doimo sog'-salomat bo'lib yuring.
Ilohim, haj safarlariga borishlik, hojona bo'lib yurishlik sizlarga ham nasib qilsin. Mehribonam, yana bir bora quvonchli kuningiz, shukrona ayyomingiz muborak bo'lsin. Siz mening borlig'im, jonu jahonim, o'zimning sevgilim, azizim, jonim, barchadan qizg'ongan, rashkchi insonim, men sizni bir umr baxtli qilaman. Turmushning mushtlari og'ir kelsa ham, sizning borligingiz dardimga malham, qalbdagi ardog'im, jon tomir rishtam, men sizni bir umr baxtli qilaman. Gulni asrab kelgan bog'imsiz begim, doimo suyangan tog'imsiz begim, malika bo'lsam yer shohimsiz begim, men sizni bir umr baxtli qilaman. Menga hashamatu tillo kerakmas, sizni shodon ko'rsam deyman har nafas, shu aziz boshingiz omon bo'lsa bas, men sizni bir umr baxtli qilaman. Duoda so'rayman u dunyoda ham, birga tutash bo'lsin taqdirimiz ham, bizni topishtirsa yaratgan egam, men sizni bir umr baxtli qilaman deya sizga mana shunday chiroyli bir tabrik xatlarni yo'llab qolibdilar. Juft halolingiz Dilbarxon opamiz. Baxtimizga ota-onamni, ota-onasini, bollarimiz vaqtiga sog'lom bo'lsin. Tashakkur akajon. Akajonim, marhamat barcha yaqinlaringizga, ota-onangizga, oilangizga bo'lgan dil niyatlaringiz, dil so'zlaringiz bo'lsa eshitamiz akajon. Birinchi o'rindan ota-onamga shu dunyoga keltirganiga rahmat. Shu qadar kelinda olib berdi, ota-onasiga rahmat. Onamga, otamga, aka-ukalarimga, yangalarimga, ukalarimga, singillarimga, kelinlarimga, hammasiga sog'lik, omonlik nasib qildi. Bunday tug'ilgan kunda birga o'tirib nishonlash har bir insonga nasib bo'laversin. Ilohim aytganingiz kelsin akajonim, niyatlaringizga biz ham hamrohmiz. Ilohim niyatlaringizga yetib yurishingizni tilakdoshimiz. Akajonim, bugungi shukrona kuningiz yana bir bora muborak bo'lsin deb qolamiz. Tavallud kun yaxshi o'tkazing, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Taqdir degan bir-birimiz bog'labdi, Xudo bizni juftligimiz xohlabdi. O'shal kundan siz-ku ko'ngil sirdoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Tog'im deya har bir ishda suyansam, goh siz kutgan so'z aytishga uyalsam, dilingiz mendan og'rimasin dildoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, uyim joyim deysiz sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Sevgi degan sinovimdan o'talgan, gohim mehribonim, goh bag'ritoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Birga ko'ring farzandlarni baxtini, uzoq yillar shodligu rohatini. Yuz yoshda ham ishqdan qotirib boshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, uyim joyim deysiz sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim,
oysiz yanımda quyoshim, baxtimga bor bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, yolg'izim yorim, sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, Xudo bergan yonimdagi sirdoshim.